Assalomu alaykum, Sanjarbek TV YouTube, Instagram kanali obunachilari. Mana bugun biz Sirdaryo viloyati Sayxunobod tumaniga keldik. Bugun 8-oktyabr 2024-yil. Mana Greenford Oqbosh buqalarimiz mana kuni kecha ertalab 7-oktyabr kuni kirib keldi mana O'zbekistonga, Sirdaryoga kirib keldi mana. Bu yerda hozir 43 bosh buqalarimiz bor. Bu buqalar qiziqqanlar bo'lsa agar sotiladi, hammasini yeyish ichish yaxshi mana. Kechadan beri mana yemlar berilib, mana sinab ko'rilyapti. Hammasi yaxshi. Qadirdonlar, bu yerda 43 bosh buqamiz bor. Agar bu buqalar qiziqadigan bo'lsalaring, hammasi sotiladi. Telefon raqamlarga bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Qadirdonlar, bu buqalarning narxlari holatiga qarab 10 milliondan 14 million so'mgacha bemalol savdo qilishingiz mumkin. Hammasi yaxshi. Mana tibbiy ko'riklardan o'tgan, живой весi ham yaxshi. 150 kilodan baland живой вес, hammasiniki ichida kattalari ham bor, kichiklari ham bor. Bular 6 oylik buqalar, 6 oy, 7 oylik buqalar. Asli Pavlodardan kelgan, Qozog'istondan. Bemalol telefon raqamlariga murojaat qilib savdo qilishingiz mumkin. Agar optiviy hammasini oladigan bo'lsalaringiz ham bemalol shu Iskandar akamizga telefon qilib, nomerlariga telefon qilib savdo qilib ko'rsangiz mumkin. Mana tashqariga chiqarib ham ko'rsatamiz, qadirdonlar, mana. Buqalarimiz hammasi tetik mana, hamma joyi joyida. Kelganiga mana 1 kun bo'lgan, kecha ertalab kelgan. 7-oktyabr kuni ertalab kirib kelgan mana. Hammasi ishtahasi zo'r mana, qadirdonlar, bemalol ko'rsangiz mumkin mana. Xudo xolasa mana novos qilaman, zot olaman yoki boqaman deganlarga mana yaxshi tanlov. Agarda mana umumiy shu 43 tani optim hammasini quyuq suyug'i bilan olaman deydigan xaridorlar bo'ladigan bo'lsa 12 dan o'tib beramiz deyapti egalari. 12 milliondan o'tib beramiz deyapti. Bemalol kelib savdo qilishingiz mumkin.